Shavkat Mirziyoyevni dastlab kelishi bilan haqiqatdan bu inson dunyoga ochilishni istadi. O'sha 27 o'sha 30 ga yaqin davlatga birdan mamlakatga o'sha shularni vizani bekor qilish orqali jalb qilish turizm orqali. Ba'zi bir mamlakatlar bor. Mamlakatda boshqa bir sanoat ishlab chiqarish rivojlangan bo'lishi mumkin, lekin turizmni sanoatini, turizm industriyasini rivojlantirish orqali iqtisodiyotni ham rivojlantiryapti, xalqini ham boqadigan mamlakatlar bor. Masalan, shu Fransiya, Turkiya milliard yilga foyda oladi. Bizni mamlakatimizni ham shunday mamlakatga aylantirish uchun avvalambor dunyoga ochilish kerak. Turizm degani ochilish degani. Endi o'ylang, mana shu qaror qabul qilindi. Xo'sh, qabul qilingan paytda o'sha jamoatchilik, dunyo jamoatchiligiga kelarganlar, qiziqqanlar, bizni bobokalarimizni o'sha joylari bilan borishni niyat qilganlar xursand bo'lib, birdan qaysidir yilga cho'zilishi odamlarda yanadir qanaqadir bir ta'sirlanib bir qilganda bir qaytish ham bo'ladida, misol uchun. Shuning uchun men aytamanki, avvalambor bir hujjatni qabul qilayotganda dunyoga ochish niyati bilan, yaxshi niyat bilan bir ishni qilgan paytda o'shani pishiq puxta qilib, odamlarni yana bir nazardan qolmaslikka haligi turtki bo'ladigan bir narsa bo'lmasligi kerakda. Keyin yana bitta narsa, turizm bu biz xohlaymizmi yo'qmi siyosat bilan ham bog'liq. Infratuzilma degan gap u qadar ham to'g'ri emas. Mamlakat ochilishni niyat qildimi, ochilish kerak. Va aytganday o'sha infratuzilma asta-asta o'ziga keladi. 27 davlatga ochdi, yana birdan yopib qo'yish degani emas-da bu. Biz demak, o'zi qarorni qabul qilishga tayyor bo'lmagan bilan. Menimcha ba'zi cho'chish ham bor. Masalan, shu ko'proq odamlar har xil davlatdan kelsa, ko'proq odamlar bilan integratsiya, muloqotga kirishiladi. O'zaro muloqot chog'ida o'sha yerda shart-sharoitlar haqida asosiy investitsiya kirib kelib, qarorda odamlar bilan muloqot, integratsiya bo'lganda odamlar uyg'ona boshlaydi. Yo'q, u siyosiy jihatda uyg'onadigan bo'lsa, uyg'onsin ya. Ertaga shu davlatga foyda keltiradigan bo'lsa, ertaga shu davlatga bir iqtisodiy jihatdan turizm orqali bir nima deydi, mamlakatda bir iqtisodiy ahvol yaxshilanadigan bo'lsa, xalqni turmush tarzi, iqtisodiy sharoiti yaxshilanadigan bo'lsa, buni nima uchun bor? Shu prezidentdan ham, hukumatdan ham, shu davlatni rahbaridan ham rozi bo'lib, juda xursand bo'lib, ertaga shularni yana boshiga ko'tarib yurgan xalq bu. Misol uchun bularni nimasida cho'chiydi?